O'zimi qadrdonlarimga assalomu alaykum deb qolaman do'stlar. Biz bugun Toshkentdamiz, Shinri avtosalonida. O'zlardan qolar gap yo'q. Tinib tinch emas. Shinri avtosaloni o'zbekzabon yurtdoshlarimiz uchun do'stlar yangiliklar qilishda davom etadi. Qanday yangilikligini hozir Sardor akam bilan birgalikda sizlarga tushuntiramiz do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Albatta foydali video bo'ladi do'stlar. Chunki pul topar mashina har bir oilada bo'lish kerak do'stlar. Qimmatga olasizda pul topmasa u kapeyka bo'ladi. Lekin biz sizlarga do'stlar arzon narxda pul topadigan kerak bo'lsa kuniga $50, $100, $150 pul topadigan mashinani ko'rsatishni harakat qilamiz. Yaxshilab joylashib olinglar. Hozir do'stlar Sardor akam bilan birgalikda ushbu avtomashinani chiroyli qilib sizlarga ko'rsatamiz. Undan tashqari yana bu tomonda ham do'stlar yangiliklarimiz bor. Sardor aka charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, charchamayapsiz aka. Nima gap aka? O'zimizkilarga, obunachilarga nima yangilik bu aka? O'sha hamma bilgan Shinri T30 ni yangi restyling. Aha. Juda bomba yangilik bu. Hop. Bu qo'shqildiraylik hisoblanadi. Aha. Ko'pchilik talab qilishdi. Qo'shqildirayligi yo'qmi, chiqarmaysizlarmi, olib kelmaysizlarmi deb. Mana keldi. Ko'rgazma uchun olib keldik. Tez kunda, xudo xolasa, yangi partiya keladi, katta partiya. Mana do'stlar, qo'shqildirayligi. Oldindan kelib, zakladni berib, to'lovni qilib o'z nomiga rasmiylashtirib tursa bo'ladi. Hali bu narsaga narx qo'yilgani yo'q. Yo'q, hali aniq emas. Faqat do'stlar bu ko'rgazma uchun olib kelingan. Mijozlarimiz kelib, ko'rib, xabardor bo'lish uchun xohlasa kelib, zakladini ham tashlab ketadi va yaqin kunlarda juda ham oz qoldi do'stlar, inshaalloh ushbu avtomashinani narxi, ot kuchi, qanaqa xususiyatlar bor, hammasini sizlarga videosini albatta olib chiqamiz. Sardor aka, lekin ichlarini bir ko'rsatib ham qo'yamiz do'stlar. Xo'p, kelinglar. Aka, buni ishlariga ham haqiqatdan restyling qilinibdi menimcha. Ha, bu o'zgartirish kiritilgan. O'zgartirishlar kiritilgan, do'stlar ko'rib turganlardek magnitofonlar. Multimedia tizimi o'zgargan. Media tizimi umuman o'zgargan ekan, akamiz aytmoqchi. Hamda saloni ham sol oldingi T30 ga nisbatan sal kengroq. Ha, ha, ha. Kengroq. Kengroq. Va do'stlar, mana afishkalarini ham usti 5 bosqichli mexanika korobka aytilgandek jiganlar. Buni ham maksimal tezligi 160 ekan, maksimal tezligi ko'rib qo'ying operator. Bunda shunaqa do'stlar va bu tomonda konditsioner, rul, do'stlar, yumshoqqina, USB port. Xullas, xudo xolasa kelsa, buni narxlari aniq bo'lgandan keyin sizlarga to'liq obzorni ko'rsatamiz. Undan tashqari yana qanaqa mashinalarimiz bor aka obunachilarga? Hozirda sotuvda o'sha buni eski versiyasi 30, 32, aha, T50 modelimiz bor bu yerda. Hop. Bular inomarkalarimiz. Inomarkalar do'stlar ko'rsatdik. Bular gruzovoylarimiz mana. Eng ko'p sotilgan, hozir eng yaxshi ketayotgan mashinalardan. T50 bu ham restyling versiyasi. Ko'rishingiz mumkin, paroklari bor. Tayyor gazi bor mana, gazi bilan birga. Bakovlar jan niyabichni ekan bu nomi. Qaranglar do'stlar, chiroyli ekan. Bu odam mana benzinlisi, xuddi shuni. Gazi zavodskoy emas-ku shunda? Zavodskoy. Do'stlar, gazlari zavodskoy ko'rib turganlardek bemalol murojaat qilaverasiz. Qo'sh balonli desa, qo'sh balonli do'stlar. YX buni portining uzunligini aytchaki. Xo'p, bu 385 ga 185. 385 ga 185 port. Nech tonnani ko'taradi aka bu? 3 tonnagacha ko'taradi. 3 tonnagacha do'stlar ko'taradi. Gap bo'lishi mumkin emas. He-he. Mashinani o'zi ham ancha baquvvatligi bilan turibdi do'stlar. Xo'di shunaqa. Bort materiallarini ham bitta ko'rib qo'ydim. Oldingi nisbatan bortlari kengroq va yaxshi bo'lib kelgan. Baquvvatroq ham do'stlar. Mana xolisa mana bunaqa ilgacha qilib qo'ygan jigarlar bunga o'sha tenti tortosiyor bo'ladi. Bu ham benzin yuradi, ham gaz yuradi do'stlar, muammosi yo'q. Xo'p, ot kuchi qanaqa bunaki? Xo'p, ot kuchi bu 124 ta, bu restyling versiyasi. 124 ta restyling versiyasi do'stlar. 3 tonnani bemalol ko'taraveradi jigarlar. Faqat oq rangi mavjuda bizda hozir. Hozircha shu. Sotuvda tayyor. Yonidagisi dubl kabina. Dubl kabina, xuddi shuni dubl kabina. Xuddi shuni do'stlar, dubl kabinasi. Bu ham o'sha aytib o'tilgandek restyling versiyasi bu ham. Paroklari bor. Parok, marok, mexanika korobka do'stlar, orqa tomonga 3 ta odam o'z bariga qoladi ko'rib turganlardek va aytilgandek, bu yerda sal kamroq yuk ko'tarsa kerak. Shunaqa, bu 2 tonna, 2.5 tonna atrofida. 2 tonna, 2.5 tonna atrofida ko'taradi. Buni ham do'stlar benzinligi, ham zavodskoy metan gazligi bor. Albatta murojaat qilasizlar, nomerlarini qoldirganmiz. Narx qancha aka buni? Xo'p, yakka kabinaliga keladigan bo'lsak, benzinlisi 20200. 20200 benzinligi. 52 dubl kabinaligi 19900. U ham benzinligi. Benzinligi. Gazligicha aka? Gazligi 21200. Hop, T50 ya'ni yakka dubl kabinaligimiz, hop, gazligi 21000. Gap yo'q. 21200. Buni ham o'sha 30% bosh to'lov qilib, bemalol olib ketsa bo'laveradi. Xudo xolasa.
Jigarlar murojaat qilasizlar, bemol 30% to'lov qilib olsangizlar bo'ladi. Benzinlisizlar, benzinli, gazlisizlar, gazli. Ushbu avtomashinamizga garantiya so'raganlarga nima deymiz? Garantiyasi o'sha zavod tomonidan berilgan 2 yil yoki 40 ming kilometr. Zapchastlari so'raganlarga. Zapchasti bor, hech qanaqa muammosi yo'q. Katta bazamiz bor. Xudo xohlasa kimga qanaqa endi zapchastga ish tushmasin-ku. Ish tushgan taqdirda ham telefon qilishsa, biz servis nomerini beramiz. Bemalol xohlagan zapchastini topsa bo'ladi. Gap yo'q. Servis ham, zapchastlar hammasi bor. Tashkilotchi. Do'stlar, undan tashqari mana bu tomonda ham polni Dongfeng desanglar ham, boshqa modellarimiz ham bor. Inomarkalarni ham bundan oldingi videolarda ko'rsatdim. Xudo xohlasa Shindre kompaniyasi o'sha Italiya bilan Xitoyni samimiy ishlab chiqargan avtomashinalarni olib keladi, do'stlar. Mana Dongfenglarimiz ham turibdi, muammosi yo'q, do'stlar. Bu tomonda do'stlar bordlilari ham turibdi, ya'ni o'sha orqa tomonlari yuk yuklaydiganlari jigarlar. Murojaat qilaverasizlar mana. Hammasidan terilgan nalichida bor do'stlar, xudo xohlasa bu yangiligimizni bo'lsa jigarlar. Xudo xohlasa yaqin kunlarda sizlarga video qilamiz. Tez kunda yangi partiyasi kelsa yana bitta alohida video qilib, polni tushuntirib o'tamiz xarakteristikalarini. Naqd pul olib keladigan bo'lsa, aka, ko'rsatgan mashinalarimizni qancha muddatda olib chiqib ketadi? Xudo xohlasa bir kunda. Bir kunda. Bir kunda. 12 viloyat agarda bank qilib olaman deydigan bo'lsa-chi? Beriladi. Beriladi. Telefon qilishni pastda nomerlar qoldiramiz. O'sha nomerga telefon qilsa, bemalol hamma shartni tushuntiradi. Do'stlar, murojaat qilasizlar, pul toparlar, sizlarni kutmoqda arzon narxda. Like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Va jigarlar, telefon qilinglar. Lokatsiyani topolmasangiz, shu nomerga Telegram bor, lokatsiya sizni shundoqqina yozib qo'yasiz. Qarslar sizlarga tashlab beradi lokatsiyasini. Aka, ma'lumotlar uchun katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xudo xohlasa telefon qilinglar, o'zlaringiz qilinglar. Hammalarga rahmat, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bosinglar akalar.